Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Bugun 2026-yil 20 aprel sanasida bitta pritsepimiz, заказ pritsepimiz topshiryapti. Pritsepimizni 5-6 kun oldin Surxondaryodan заказ beruvdilar. Pritsepimizni egalari kelib xursand bo'ldi. Assalomu alaykum, do'stim. Assalomu alaykum. Qandaysiz, yaxshimisiz? Omon tog'a, yaxshimisiz? Ismingiz nima edi? Alisher. Alisher Polvon. Surxondaryo viloyati Uzun tumanidan. Uzun tumanidan keldingiz. Shunday. Pritsep necha kun bo'ldi заказ berganingizga? 4 kun bo'ldi. 4 kun bo'ldi. 4-5 kunda tayyor bo'ldi. O'zimni xohlaganimdek, o'zimni ideyam bilan maslahatlangan holatda Pritsep qildik. Yoqdimi, do'stim? Yoqdi, juda zo'r. Pritsepga gap bo'lishi mumkin emas. 300 kilometr keyinga arziydigan pritsep bo'ldi. Mayli, rahmat. Yaxshi kunlarga ishlaydi. Rahmat. Barakasini bersin. Ustalarga kuch quvvat tilaymiz, ishlaringga rivoj tilaymiz aka, charchamanglar. Rahmat. Nasib bo'lsa, yana kelish nasibli qilsin. Bu Mayli, pritseplarni keti uzilmasin. Mayli. Surxondaryoga boringlar, mehmon qilamiz. Mayli, rahmat. Ustalarni Xursand olib boringlar. bo'lgan bo'lsangiz bo'ldi, Yo, do'stim. zo'r. Xudoga shukr. Rahmat. Mayli, yaxshi kunlarga buyursin. Mana hujjati, 10 kun ichida ГАИ ga borib номер техпаспорт Nasib bo'lsa, nasib bo'lsa, inshaalloh uyga yetib olamiz. 10 kun Hammasini ichida qilamiz. Номер техпаспорт. Birodarlarga ham maslahat beramiz aka. Mana juda ko'nglimdagi pritsep bo'ldi. Do'stlar, mana orqalari laboday, mana o'zlari silindr bilan ochiladigan bo'ldi. Mana ichiga chiroqchalar qo'yib, mana. Kimga qanaqa turda pritseplar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol, mana свет chalar ham qo'yilgan. Bu qo'shimcha xizmat deb qo'ying-da, yana klientlar noto'g'ri tushunib qolmasin. Ha, yo'q, xudo xohlasa bu kelishilgan holda bo'ladi. Ichkari свет chalari, tashqariga mana o'zlari olib kelgan gabaritli narsalar qo'yilgan. Mana uni o'zingiz ham yana xavfsizroq joyga olasiz. 75 nomerda mana Surxondaryodan kelgan do'stlarimizga qilib berdik, Alisherbekka. Oldiga mana u g'ildirak, qo'shimcha g'ildiraklari bilan kelishganmiz. Buni xudo xohlasa narxi 12 million bo'ldi. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Tayyor pritseplarimiz ham bor. Заказ asosida ham tayyorlab beramiz. Bu pritsepimiz ham 2,5 ga 1,5, 2,40 ga 1,40 edi bu. Заказ ga qilinyapti. Xudo xohlasa ertaga topshiriladi. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Mana bu 2 metrga 1,30 razmerda. Har xil turda bir moslik, ikki moslik pritseplarimiz tayyorlari ham bor. Заказ asosida ham tayyorlab beramiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qari shahrida, Osiyo bozori yonida. Yerqo'rg'ondan kelaverishda mashina bozoriga yetmasi 400 metr, Yerqo'rg'ondan kelaverishda mashina bozoriga 400 metr yetmasi, o'ng tomonda 8 etajli домning ro'parasida mana avtosqir. Mikrofon turibdi. Bir moslik, ikki moslik pritseplerimizning tayyorlari наличие da ham bor. Заказ ga ham tayyorlab beraveramiz. Telefon nomerlarimiz 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Har xil turda tayyor pritseplarimiz mavjud. Like bosing, boy bo'ling deb qolamiz. Bizning Instagram Amon Trail Instagram sahifamizga obuna bo'lib, 5 ta o'rtog'ini отметка qilib, 10 ta do'stiga jo'natib qo'ygan har bitta mijozga sotilib turgan narxidan 1 million aksiya qilib beramiz. 1 million. Bu hazilkam pul emas, o'rtoqlar. Aksiyadan unumli foydalanib qolasizlar degan umiddamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Instagram shartimizni bajargan har bitta mijozimizga 1 million aksiyalarimiz mavjud.